Yer haqida 15 ta ma'lumot. U aslida dumaloq emas va hamisha ham ko'k rang bo'lmagan. Ichi sof oltindan tarkib topgan. Tashqarisida esa turli tuman viruslar to'lib toshib yotibdi. Juda g'alati. To'g'rimi? Bilasizmi? Hammamizning umumiy uyimiz haqida gapiryapman. Yo'q, shoshmang. Gap xonadonimiz haqida emas. Buni qarangki, Yer sayyorasi juda ko'plab aqlga sig'maydigan va qiziqarli sirlarni yashirib yotarkan. Kunlar uzayib boradi. Oyning ta'siri sababli bizning sayyoramiz borgan sari sekinroq va yanada sekinroq aylanar ekan. Biroq bu asta-sekin yuz beradi. Qishda har 100 yilda taxminan 17 millisoniyaga sekinlashar ekan. Xullas Yer bizni vaqtimizga yana 1 soat qo'shishi uchun 140 million yil o'tishi kerak. Bu yana bir narsani anglatadi. Dinozavrlar yashagan zamonlarda bir kecha kunduz 23 soatdan iborat bo'lgan. Biz mega yo'ldosh bilan yonma-yon yashaymiz. Boshqa yo'ldoshlar bilan solishtirganda Oy chundan ham juda katta. U o'lchami bo'yicha Yerning taxminan 4dan 1 qismiga teng. Quyosh tizimida unga o'xshash boshqasi yo'q. Plutonda yo'ldosh bo'lib, u sayyoradan 2 baravar kichkinadir. Bu ko'proq egzak sayyoraga o'xshaydi. Bizning quyosh tizimimizda 150 dan ortiq yo'ldosh bor. Yerning yo'ldoshi esa eng katta yo'ldoshlar orasida 5-chi o'rinda turadi. Qushlar jonli bulutlar hosil qila oladi. 100 minglab chug'urchuq qo'nishga joy topish maqsadida Ba'zida jonli bulutlarga juda o'xshab ketadigan ulkan galalarni hosil qiladi. Eng katta jonli bulut 6 milliondan ortiq qushdan iborat bo'lgan. Juda qiziq, lekin chug'urchuqlar parvoz chog'ida bir-biriga urilib ketmaydi. Gap shundaki, har bir qush atrofidagi 6 ta yoki 7 ta turdoshining uchishiga hamohang parvoz qiladi. Kechirasiz, ming bor uzr. Ammo ular qanday qilib sinxron parvoz qila olishlari olimlar uchun sir bo'lib qolmoqda. Yer unchalik ham dumaloq emas. 1687-yilda Isaac Newton ilk bor yer mukammal darajada dumaloq emas degan taxminni bildirdi. Uning boshqa g'oyalari kabi bu fikr ham to'g'ri bo'lib chiqdi. Biz pachaqlangan futbol topi ustida yashayapmiz desak bo'ladi. Olamning yuqori va past qismi ancha tekisroq. O'rtasida esa bo'rtiqlar bor. U taxminan 21 kilometr oldinga turtib chiqqan. Yerning umumiy o'lchamini inobatga oladigan bo'lsak, uning qorni unchalik ham katta emas. Bunaqa g'alati shakl Yer sayyorasining noodatiy aylanish maydoni bilan bog'liq. Aytgancha, biz hammamiz turli tezlikda aylanamiz. Kimdir barmog'ida basketbol topini aylantirayotganini tasavvur qiling. Topning sizning qo'lingiz turgan yerdagi nuqtasiga qaraganda, uning o'rtasiga yaqinroq yerda joylashgan nuqtaning aylanishi uchun ko'proq vaqt talab qiladi. Yer xuddi shu tarzda aylanadi. Afrika markazida yashovchi odamlar soatiga 1509 km tezlikda aylanadi. Janubiy qutbdagi odamlar esa o'z joyida qimirlamay turibdi desak ham bo'ladi. Shunga qaramay Biz hammamiz koinotda bir xil tezlikda aylanamiz. Chunki bizning sayyoramiz quyosh atrofida soatiga 108 ming kilometr tezlikda aylanadi. Antarktida bu sahro. Har yili kam miqdorda yog'in yog'iladigan har qanday yer sahro sanaladi. Antarktidaning ichki hududlariga yilda bor yo'g'i faqat 50 mm suv to'g'ri keladi. Uning maydoni AQSH bilan Meksikaning birgalikdagi umumiy maydoniga teng bo'lgani uchun Antarktida yer yuzidagi eng katta sahro sanaladi. Tortishish kuchi hamma yerda har xil. Ona sayyoramizni tashkil etuvchi tosh, metal va boshqa minerallar yerning ayrim hududlaridagi yuza qismiga uning boshqa joylariga nisbatan ancha qattiqroq bosilgan. Bu esa tortishish kuchining joyiga qarab o'zgarishiga olib keladi. Ekvatorda siz qutblarga qaraganda 0.5% kamroq vazinga ega bo'lasiz. Ko'rib turganingizdek, oradagi farq yarim kilogramdan oshmaydi. Qanchalik balandda turishingiz ham tortishish kuchiga ta'sir qiladi. Shu sababli, agar siz Everest cho'qqisida bo'lib qolsangiz,
odatdagidan sal kamroq vazinga ega bo'lardingiz. Eng muhimi, pastga qaramang. Balki yer yashil va ko'k bo'lishdan oldin qirmizi rangda bo'lgandir. Bir olimning nazariyasiga ko'ra, xlorofildan oldin ilgari o'simliklar u tufayli yashil rangga ega edi. Qadim mikroblar boshqa moddani o'z ichiga oladi. U quyosh nurini qizil va och siyohrang rangda aks ettirgan. Bu ranglar qorishib, qirmizi tus hosil qilgan. Agar shunday bo'lsa, unda balki yashil rang paydo bo'lishidan avval yosh yer sayyorasida qirmizi tusli g'alati mavjudotlar yashagandir. Yer yuzidagi eng kuchli tirik mavjudot shunchalik kichkinaki, uni ko'rish juda ham qiyin. Imildoq. Mitti bu jonivorning 8 ta oyog'i bor. Boshi esa silliq. Tanasining uzunligi hammasi bo'lib 0.3 mm teng. Mikroskopik hajmiga qaramay, ular deyarli har qanday sharoitda omon qolishi mumkin. Imildoqlar ko'l tubida yoki nam yo'sin ichida yashashni ma'qul ko'radi. Agar ular o'ziga tanish bo'lmagan muhitga joylashtirilsa, bu yerga ham ko'nikib ketishi mumkin. Bu mittivoylar qahraton sovuq bilan jazirama issiqqa bardosh bera oladi. Hatto yuqori bosim yoki yuqori darajadagi radiatsiya sharoitida ham omon qoladi. Bir necha imildoq 10 kun davomida ochiq kosmosda bo'ldi. Ana buni sabr-toqat desa bo'ladi. Bu jonzot tabiiy og'ir sharoitlarda dumaloq bo'lib aylanib, uyquga cho'madi va shu bilan omon qoladi. Eng qizig'i, kislorod bilan yemishga muhtoj emas. Ozuqaga ehtiyoj sezmaydi. Yer quyoshdan qanchalik olis bo'lsa, shunchalik issiq bo'ladi. Iyul oyida biz quyoshdan 150 million kilometr uzoqda bo'lganimizda, yer yanvar oyiga qaraganda 2-3 daraja issiq bo'ladi. Biz 4 million 730 kilometrdan yaqinroq bo'lganimizda, bu sayyoramizning shimoliy qismida janubga qaraganda quruq yer ko'proq ekanini va yerni suvdan ko'ra tezroq isishi bilan izohlanadi. Shimoldagi yozda iyul oyida yer yanvar oyiga qaraganda ko'proq isiydi. Shunday qilib, bu vaqtda sayyora biroz isinadi. Yilning bu vaqtida issiqlik manbaidan uzoqroq bo'lishimizga qaramay, biz yerdagi oltinning ko'p qismiga yetib bora olmaymiz. Sayyoradagi barcha oltinning 99% bir necha milliard yil oldin yerning magnit yadrosidagi temir tomondan markazga tortib turiladi. Izoh o'rnida 1.4 kvadrillion kilogramm metal haqida gap ketyapti. Bu bar sayyoramizning butun yuzasini 50 santimetr oltin bilan qoplash uchun yetardi. Agar sayyoramizga kelib urilgan barcha meteoritlar bo'lmasa, noyob bu metal ancha kam bo'lardi. To'g'ri ma'noda aytganda, yer qariga qulashingiz mumkin edi. Agar kimdir sayyoraning naq markazidan tunnel qazisa va sizda u yerga sakrashga jur'at yetsa, unda sayyoraning nargi tarafidan chiqib kelishingizga 42 daqiqa vaqt kerak bo'ladi. Tushayotganda tezlik oshadi. Yer yadrosi yondan uchib o'tayotganda tezlik maksimal darajada pasayadi. Yarim yo'lni o'tib yuqoriga harakatlanayotganingiz uchun tezlik kamayadi. Yuqoriga chiqqaningizda tezlik 0 darajaga tushardi. Lekin agar chuqurdan chiqa olmasangiz, unda yana pastga yoki yuqoriga, ya'ni sayyoraning nargi tomoniga qarab uchib ketardingiz. Bu uchishlar boqiy sayohatga aylanardi. Hammasi tortishish kuchi tufayli. Yer yuzidagi eng katta tirik organizm bu qo'ziqorindir. Buni qarangki, yer yuzidagi eng katta tirik organizm bu AQShning Oregon shtatida o'sadigan qo'ziqorin bo'lib, u yer yuzidagi eng katta tirik organizm sanalarkan. Bahaybat bu polvon Malur milliy qo'riqxonasida o'sadi va 9.6 kvadrat kilometr maydonni egallaydi. Taxmin qilishlaricha, u 8.5 ming yoshda ekan. Balki siz unga e'tibor ham bermassiz. Buni tushunsa bo'ladi. Axir qo'ziqorinning katta qismi yer ostida joylashgan. Gap shundaki, ba'zi ildizlar qaytadan o'sib, butun boshli ildizlar tizimini barpo etishi mumkin. Bu esa qo'ziqorinning qanday qilib bu darajaga yetishini izohlab beradi. Agar hamma qo'ziqorinlarni bir yerga yig'sak, uning vazni taxminan 35 tonna tosh bosadi. Bu 200 ta kulrang kitning umumiy vazniga teng. Ular qo'ziqorinni yaxshi ko'radi deb umid qilaman. Quyosh tafti shundoqqina oyog'imiz ostida.
Olimlarning aniqlashicha, yerning yadrosi xuddi quyoshning yuzi kabi juda qaynoq ekan. Celsiy bo'yicha harorat taxminan 6000 darajaga teng. U yerning bunchalik issiq bo'lishining sabablaridan biri shundaki, yer milliardlab yillar avval, ya'ni yaratilgandan beri issiqlik sochib turadi. Bundan tashqari, Mars yosh yerga borib urilganida, bu zarbdan nazariyaga ko'ra faqatgina oy paydo bo'lib qolmadi, sayyoraning yuzi ham erishga tushdi. Xullas, bu issiqlikning katta zaxirasi hali ham yer qarida saqlansa kerak. Ammo xavotir olishimizga sabab yo'q. Yer yadrosigacha yetib borish Plutonni tadqiq etishdan qiyinroq. Taxmin qilishlaricha, biz hech qachon yer yadrosigacha yetib boradigan moslamani yarata olmas ekanmiz. Yerda osmondagi yulduzlardan ham ko'proq virus bor. Bizni sayyoramizda kvadrillionga yaqin har xil viruslar bor. Bu esa ularning soni butun koinotdagi yulduzlardan ham ko'pligini bildiradi. Viruslar shunchalik ko'pligidan ulardan 10 million yorug'lik yili uzunligidagi chiziqni hosil qilishi mumkin. Bundan tashqari, bular yer yuzidagi eng g'alati mavjudotlardan biri. Ularni tirik deb aniq ayta olmaymiz, chunki ularda hujayralar yo'q va ularga ozuqani keragi yo'q. Ammo ular o'lik ham emas, sababi ko'payish va rivojlanish xususiyatiga ega. Agar bugun o'zingiz uchun yangi narsalarni kashf etgan bo'lsangiz, unda bu videoga like bosing va uni do'stlaringizga yuboring. Sizga yoqishi mumkin bo'lgan yana g'aroyib videolar bor. Shunchaki Expert Mediaga obuna bo'ling va doimo bizni kuzatib boring. Ko'rishguncha do'stlar.